Umar ibn Hattob roziyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldiga kelib, "Ya Rasululloh, sizning uyingizga fojir odam ham kelyapti, sizni ziyorat qilgani, taqvodor odam ham kelyapti. Buyursangiz, ayollaringiz hijobni orqasiga o'tsa, hijobni orqasida turishsa, bu ummul mu'minlarga g'ayurligidan edi. Alloh taolo Qur'onda oyat nazil qildi, agar ulardan biror narsani so'rasangiz, bas hijob ortidan so'rangiz. Va idza saltumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Uzot hijobni farz bo'lishini Allohdan so'ragan kishi edi. G'ayur kishi bo'lgan. Zamzam Market'tan navbatdagi aksiyani kutib oling. Yangicha ko'rinishga ega bo'lgan islomiy sovg'alarimizni uy manzilingizgacha bepul dastavka yo'li bilan yetkazib berishni taklif etamiz. Bizdan sovg'a xarid qiling. Qo'shimchasiga bonuslarni qo'lga kiriting. Mana g'ayurda aksi dayus deyiladi. G'ayur o'ziga qarashlik ahli ayolni nomahramlardan qizg'anishligi, ehtiyot qilishligi. Dayus hech qachon jannatga kirmaydi deb Nabiy sollallohu alayhi vasallam hadislarda marhamat qilganlar. Dayus kim? O'zini ahlini, ayollarini boshqalardan qizg'anmaydigan kishi, erkak. O'zi erkak bo'lsa, agar erkak deyish mumkin bo'lsa. Qizlarini yalang'och chiqib ketayotganini indamayotgan ota, dayus. Ayolini avratlarini shunday ochib chiqib ketayotganligini ko'rib indamayotgan odam dayus bo'ladi. Dayus bilib qo'yaylik, hech qachon jannatga kirmaydi degan Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Mana kunlar isib ketyapti. Kiyimlar napizlashyapti, kaltayapti, torayapti. Ana shu ko'chada yurgan, avratini ochib yurgan opa singillarimiz sizi, meni opa singillarim. Ba'zida ko'rib turib, astagfirulloh, shularning uyda bir erkak bormikan degin keladi. Qara qo'yaylik, masjidga kirib, masalani eshitib, kallamizaman demadek qimillatib o'tirib, bir-birimizga masalavozlik qilib somovarda o'tirib, birimiz ikkinchimiz mot qilishni o'rniga qaraylik. Agar bu amallarimizni habada bo'lib kelishini xolamasak, ayollarimizga bu xato qarab qo'yaylik. Nimani olib bersa olib bermaylik. Uning uchun birodarlar, Allohni tanitish kerak, bilim berish kerak. Siz oldingizda xo'p deb turib, bu maroni o'rab ko'chaga chiqib yalang'och ketayotganlar yo'q emas. Qaraylar, mahallani kattalari, yoshlari, mahalladagi qiz juvonlar, bizi qiz juvonlarimiz shular. Shular haqida biz javob beramiz. Qaraylik, katta-katta topkir yedirsalar indamasdan duo qilib o'tiravermasdan. Dayus jannatga kirmaydi. Umar ibn Xattob g'ayur kishi edi. G'ayur kishi edi u zot. Nabiy sollallohu alayhi vasallam u zotning g'ayurligini hatto Jibril bilan jannatda kezib yurgandan besdan chiqarmadi. Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadisda Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Baynama ana asiru fil janna fa idza ana bi qasrin." Men jannatda Jibril bilan kesib yurarkanman, ro'paramda bir qasr chiqdi. "Ey Jibril, kim bu qasr?" deb so'radim. "Bu qasr kimniki?" "Shu meniki bo'lsa edi deb umid qilib turdim," dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Rasululloh ham umid qilyapti. "Abu Umarniki," dedi. So'ngra yana ozgina yurdik. Birinchisidan ham chiroyliroq qasr ko'rindi. "Bu kimniki?" desam, "Meniki bo'larmikan dedim." "Yo'q. Meniki bo'lishini orzu qildim. Bu Umarniki," dedi. "Ey Abu Hafs," dedi Umarga qarab. "U jannatning ichida shunday xuri ayinlar bor ediki, agar sizni g'ayurligingizni bilmaganda kirardim. Bu sizning jannatingiz edi," dedi. Umarning ko'zlariga yosh keldi. "Ya Rasululloh, sizdan rashq qilib, sizdan g'ayurlik qilamanmi?" dedi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu g'ayur kishi edi. Agar siz bilan bizga ibrat bo'lishlikka shu kishilar ko'rsatilayotgan bo'lsa, payg'ambarimiz shularni sunnatiga ergashinglar deyotgan bo'lsa, bizda shu g'ayurlik bormi? Kiyimini to'g'ri qil. Bunaqa narsalarni kiygizma. Bo'ldi. Shu bilan yelkamizdagi soqit bo'ldi nazarimizda. Xo'p deb qo'yadi. Xo'p deydi. Keyin bilganini qiladi. Biz ham aytib qo'ydik, soqit qo'ydik. Shuna bir odam bilan gaplashgan edik. Bunaqa qilib yurishlikni o'rniga kirib, xotiningizni tarbiya qilib, ko'chaga bir ishtonsiz chiqib, nomaqbul ishlarni qilishidan qatarsiz bo'lmaydimi desam, aytayaptiki, u o'zicha taqvodor kishi. "Men," deyapti, "uch marta aytib qo'yganman," deyapti. "Men yelkamdan soqit qilib qo'ydim," deyapti. "Qaysi ustozi o'rgatdi ekan shu narsani?" "Men aytib qo'ydim, men chiqma desam ham chiqyapti." "Sen qara unga. Sen unga parvarish qil, uydan chiqmaslikka sharoitini qilib ber. Qara ularni parvarish qil, keyin chiqmaydi ko'chaga." "Men," deydi, "bu yerda qilayotgan ibodati nima oladi bu odamni?" Umar ibn Xattob roziyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sahobalarini nihoyatda bir qadrini yuqori qo'yardi. Zayd ibn Xorisaning o'g'li Usomat ibn Zayd, mana bilamiz, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni
tabanni harom qilishidan burun meni o'g'limda bu e'lon qilganida. Keyinchalik tabanni oyatlar tushgandan keyin Zayd ibn Muhammadmi, Zayd ibn Xorisa deyiladigan bo'ldi. Zayd ibn Xorisa Mu'ta g'azotida shahid bo'lgandan keyin ana shu Mu'taga o'g'li Usomani amir qilib chiqardi. 17-18 yoshga kirgan yosh yigitni Abu Bakr va Umar dek sahobalar oddiy askar qilib chiqargan lashkarda amir Usoma edi. Usoma qora bo'lgan birodarlar, negir bo'lgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Usomani qo'shini chiqarib, 2 kundan keyin vafot qildilar. Shunda Usoma chiqqan qo'shinni sahobalar qaytaringlar deganda mana Abu Bakr dastlarda aytdik, Rasululloh ko'targan bayroqni men tushirmayman dedi. Ha bo'lmasam yosh kattaroq kishi amir bo'lsin. Ha Usoma yosh bolada deganda Rasululloh tayinlagan amirni qaytarasizlarmi? Allohga qasam Usomani qo'shini chiqardi dedi. Usoma roziyallohu anhu dan Abu Bakr xalifa bo'lgandan keyin Umarni Madinada qolishlikka ruxsat berishini so'radi. Usoma Umarni qoldirdi. Shuni eslatib Umar aytardi: "Assalomu alaykum, meni amirim" deb qo'yardi. O'zi xalifa Amirul Mu'minin bo'lishiga qaramasdan ana shu qora yosh yigitchani "meni amirim" derdi. Chunki Rasululloh tirik davrida meni ustimdan bu kishini amir qilgan derdi. Ibn Mas'ud roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Umar ibn Xattobning mavlosi aslam rivoyati Kunlardan birida Umar bilan bozorda chiqib ketar ekanmiz, bir ayol keldi-da, "Ey Amirul Mu'minin" dedi. "Erim o'ldi. Mayda bolalar bilan qoldim. Yegan ish narsamiz yo'q. Bolalarim ochidan o'lishidan qo'rqyapman. Men Binti Xifofman" dedi. "Otam Rasululloh bilan Hudaybiyada qatnashgan" dedi. Ya'ni Hudaybiya sulhida meni otam Rasululloh bilan turib bayat berganida eslatganida Umar ibn Xattob shoshib uyiga bordida, uyida sadaqa uchun baylangan tuyani oldi. Ustiga oziq-ovqat, kiyim-kechaklarni sovg'a salomida joylab, juda bir katta hadiyani bu ayolning qo'liga ushatib qo'ydi. Ketdi. Kim edi buni eri? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan Hudaybiyada qatnashgan sahobiy edi. Aslam Umarga qarab, "Ya Amirul Mu'minin, bitta ayolga jak ko'paytirib yubordingizlar bu sovg'a salom deganda, ona yo'qotib qo'ysin seni Aslam. Axir bilmaysanmi, Rasulullohning sahobasini bevasi ekan. Rasulullohning sahobalari mehnatni qilishdi. Endi dunyodan oladigan o'ljasini olmasdan shahid bo'lib ketgandan keyin ularni haqlarini ayollariga bersam, ko'p berib yuboriz deysanmi? Ular o'zlarini haqlarini olyapti" deb aytadi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu aytar edi: "Qaysi holda tong otirishim menga qiziq emas. O'zim yaxshi ko'radigan holatdami yoki menga yoqmaydigan holatdami? Chunki men uchun yaxshilik o'zim yaxshi ko'rgan holdami yoki men yomon ko'rgan holatdami? Qaysinisida men uchun yaxshilik bor, bilmayman. O'shuning uchun Alloh taoloning bergan hamma kuniga roziman" derdi. U zot Alloh taoloning qazo qadariga rozi kishilardan edi. U zot yana bir so'zi bilan suhbatimizga nihoyasaymiz. U zot aytardi: "Parvardigora, tug'yonga ketkizadigan dunyoni qo'limda ko'paytirmagan va dunyoda qo'limdan olib faqir ham qilib qo'ymagan. Zero ko'p bo'lib chalatib qo'yadigan narsadan ko'ra oz bo'lib kifoya qiladigan narsa afzal" derdi. Alloh subhanahu va taolo chalg'itadigan ko'p narsadan ko'ra kifoya qiladigan oz narsani berishingizni so'raymiz. Va ushbu salaf solihlarning hayotlarini o'qib, ularning hayotidan ibrat olib o'zimizga namuna olishlikka Alloh tavfiq berishingizni so'raymiz. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum subhana robbika robbil izzati amma yasifun. Va salamun alal mursalin va alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.